Biz uchun hayratlanarlisi ham, yoqimlisi ham va ba'zan ko'ngilsiz holatlar ham kutilmaganda ro'y beradi. Tabiiy va texnogen ofatlarning esa doim ham oldini ola olmaymiz. Eng yomoni bunday holatlar oqibatida kimningdir hayoti xavf ostida qolishi mumkin. Buxorodagi avtomobil ehtiyot qismlari do'konida sodir bo'lgan gaz havo aralashmasi chaqnashidan bir kishining halok bo'lgani kishi dilini xira qiladi. Ijtimoiy tarmoqlardagi ma'lumotlarga ko'ra, voqea joyida yong'in sodir bo'lmagan. Holat qanday ro'y berdi? Shu va shu kabi boshqa savollarga hozirgi lavhadan javob olasiz. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi axborot xizmati taqdim etgan ma'lumotlarga ko'ra, hodisa bugun, ya'ni 1-mart kuni soat ertalab 9:00 chamasi Buxoro shahar Yoshlik mahalla fuqarolar yig'ini Alpomish ko'chasida joylashgan 2 qavatli binoning 1-qavatidagi avtomobil ehtiyot qismlari do'konining yer to'lasida sodir bo'lgan. Voqea joyida bo'lgan viloyat hokimi ishchi guruh tashkil etib, holatni o'rganish va bartaraf etish bo'yicha topshiriqlar berdi. Voqea do'kon yer to'lasidagi gaz havo aralashmasining chaqnashi sabab bo'lgani taxmin qilinmoqda. Oqibatda 1-qavatning beton plitalari qulab tushgan. Hozirda esa voqea joyiga viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasidan 7 yong'in qutqaruv avtoekipajlari jalb etilgan bo'lib, ichki ishlar boshqarmasi, prokuratura, hudud gaz tarmoqi va sog'liq saqlash boshqarmalaridan jami 8 ta texnikalar tozalash va qutqaruv ishlariga jalb etilgan. Binoda chaqnash oqibatida yong'in sodir bo'lmagan. Hozirda esa hodisa yuzasidan tergov qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, binoning eshik romlari, derazalari hamda ichki qismiga moddiy tovarlarga zarar yetgan. Hodisa oqibatida 1 nafar fuqaro olgan tan jarohatlari bilan voqea joyida halok bo'lgan va yana 1 nafar fuqaro turli darajadagi tan jarohatlari bilan shifoxonaga yuborilgan. Hozirda viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan talafotni bartaraf etish ishlari olib borilmoqda.